kelishdi. Kichik tomatika zavodimizni eksport qilib, hamma hujjatlarini qilib, komplektatsiya qilib berdik. Xolosani zavodimiz o'zidan kelib o'tib ketishyapti. Hozir dilerskiy shartnomalarni ham ko'p bo'lsa, muhokama qildik. Xolosani yangi dealer bo'laman, taklif qilyaptilar. Shartnomalarimizni qilib, xolosani kachullarimiz chiroyli qilib yetkazib beramiz. Qirg'izistonda akamiz o'zlaridan kelib o'tib ketishlari mumkin. Hamma komplektatsiyalarni qilib, instrumentlarni joyida qilib, chiroyli qilib berdik. Hozir xolosi aka, mashinaga kelgan. Xudo xohlasa, xudo xohlasa ishlashamiz, xudo xohlasa. Rahmat sizga. Chong rahmat. Xo'p, bo'ladi.